Hey, bugün bu to'liq ish qilib qoldim ha. Sizlarning yoqtirib, shash oltirib ko'rishinglarni umid qilman. Men rost g'ururlik kesilga giribtirib bo'lib qolgan o'xshaymi? Bugün bu to'liq uxlab qoldim ha. Qo'lsam tangmetlik tutdi, what's up? Ma tarat qistimgan bo'lsa, tag'i tushib bo'lsa ekanman. Ammo yo'qlam bo'lib qoldi. To'liq holatda xalaqmaqdim yana. Chin qistab ketdi o'likin. Wow,操！太他妈冷了！哎，赶紧回家吧。Havanın soğukluğunda ama putumni tas qaldim. Mashinaga tiqib qo'yib do'stlar. Ay, mash paraqlari. Azraqlam küçük ayaqlarımni davamlı kiyib ketdim do'stlar. To'g'ri tushunib turinglar. Pul topqanchada cho'qim yanqamlashtirma. Kiyimlarimni qattirib kiyib hozir to'liq holatda Atlango shahriga mangdim. Mana. Bugungi nishon bo'lsa bir qatimdan to'liq bashizni sakrash do'stlar. Tirishay, to'xtamay tirishay. Bugungi nishon bo'lib qolsa kichikdan 5 kilometr. Addilan bir tarafda ya. What's up? Çaldım chiqib qoldim. Ben to'liq ishdan tushib qolmadim, ama 5 kilometr yurib bo'lsa o'lay deb qoldim hozir. Kilometr oldi. Hayodan gonina. Chayo. Addilan bir taraf qo'ydim-ku, bugungi 5 kilometr nima? Qattiq besim degan narsa yo'q-a. Ma 5 kilometrdan eg'ir kelganda palpiklarim oqarib ketdi do'stlar. O'ylagim kirib, ocham umashlanib, tayyalam hudga umash qilamdim tushdim ha. Ancha-muncha umashlanib ish bo'lib, to'liq holatda ocham qilib bergan ko'p qildim tushdim ha. Oddilan bir taraf qiltaya. Şimdi kaydırıp koydum ha kavam. Tollak sıkışlı bir göme. Azırak. Capalık ne? Karışlı ha? Kosma hop barda. Oy ye, yan unutup katma aşkışlar. Tamam. Nakbi geldin kırlar, nakbi geldin. Şabada mı şey? Filmden başladık ne? Daha kork filmin finası. Bağlan kendi tutsam ne ufkularımı yaptı o? Akkoydu sizge yerden teşkil geldi o tep. Tolluk kışkıştık bana ha? Fıkam andın kışal teki ha? Oy yey, çın peşko bu hissiyatla ha? Hey! Şaşkılar. Erdoğan'ın kuyruğunda kalacağız, başlıklarında kalayımız. Toşi! Hey! Kusak açtı mı? Açtı! Akıllı hazır ha. Öyle küçsem açam kavaplarını pişirip tayalam kıpta. Tolluk demiştik bu kavapka ha? Qosaqlarım to'g'izib, to'liq isqishdi yana. Berektek chiqan vallahi. Yo'q ha.农民嘛，农民啊，我这么农民。哎，我操！给你们看一下我们家的木柴。Mang taysanglar ma utundan ansirmasanglar bo'ldi. Utuni
Allah burunlam əpək qilib qo'ydim hamsa. Manga tegishli o'ylayotgan. İşlarım qilib bo'lib, hozir to'liq holatda uyga maqdoq mana ching payzg'o bu vaziyatda. Uylarga kitsam, ocham tomoqlarni tayyorlam qilibdi. To'liq holatda dumchiq qo'yib, bugungi tomoqlarga ching payzilikni. Hamsa bugun ko'rdim, mishada axlasın do'stlar. Sizlarni yoqtirib kirib meni izchil qilishinglarni nisharimda umid qilmayman. Hamsa xo'sh. Keyinsan kirishli. Ko'p rahmat. Xo'sh.